Katta oilalarimiz uchun Matalga hududidan bitta zo'r kvartira topib qo'ydik. 4 xonadan iborat 100 kvadrat maydonga ega kvartirani sizlarga tanishtirib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli holatda Zakritniy dvorda joylashgan, Obulgaz yaqinida, yo'lda bo'yidagi yangi qurilgan uylarning 2-qavatida, do'stlar. Bu tomon mana kirish qismi sifatli eshiklar o'rnatilgan, patologlarga ham alohida baho berasiz. Bu yer koridor, keyingina birinchi mehmonxonadan boshlaymiz. Sifatli eshiklar o'rnatilgan, uy chiroyli holatda, yaqindagina remontdan chiqarilgan. Chiroyli lyustralar ilingan. Uy jihozsiz holatda sotuvga chiqmoqda, pardalari qoldiriladi, radiatorlar o'rnatilgan. Bu esa ikkinchi xonasi. Bitta alohida xona. Chiroyli holatda radiatorlar bu yerda ham bor, televizor o'rnatish uchun joylari ham tashlab ketilgan. Bu yerda esa uy egalari qizlariga xona qilib qo'yishgan. Ko'rib turganingizdek, kattagina xona, 2 farzandga mo'ljallangan, lekin bemalol 4 farzand ham sig'adi. Akfaromlarda isitish tizimi qilingan. Hojatxona hamda vannaxona, oshxona va mana bu yerlar to'liq istiqbol qilingan. Bu yer esa o'g'il bolalar uchun xona, chiroyli holatda. Bu yerda esa oshxonasi. Ko'rishingiz mumkin, keyingina oshxona jihozlari, gaz plitalar qoldiriladi, duh kontur o'rnatilgan. Qolgan jihozlari olib chiqib ketiladi. Bu yerda esa ko'rib turganingizdek alohida qilingan hojatxona hamda vannaxonasi joylashgan. Ko'rib turganingizdek, chiroyli holatda oyoqdagi devorlariga kafellar qilingan. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, uyni qisqacha tanishtirib o'tdik. Juda ham qulay bo'lgan lokatsiyadan, Matalga hududi, Obulgaz yaqinida joylashgan, yo'lni bo'yida joylashgan, yangi qurilgan kvartira, 2-qavatda 100 kvadrat maydonga ega 4 xonali kvartira. Alohida e'tiborli tomonlari Zakritniy dvor. Mashina qo'yish uchun parkovkalari ham mavjud. Juda ham chiroyli holatda, kirib yashashga tayyor, jihozlasangiz bo'ldi. $62,000 ga baholanyapti. Albatta kami bor. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib egasi bilan batafsil savdolash imkoniyati mavjud. Video yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlaringizga ulashib qo'yishni unutmang. Shunaqa zo'r uylarni o'tkazib olmaslik uchun Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Refar, siz izlayotgan uylar shu yerda.